Aytganim aytgan, jaydari bo'laman. San uchun cho'nmas, Umurzak janman. Xo'lagani ko'cha to'la, salom, братва. Kimgadir yaxshi-yu, kimgadir yomonman. Mani bittaman deb o'ylama, qizaloq. Mana man deganlari qo'limda qo'g'irchoq. Bu mani taktikamda shunaqaroq. Uzoqlashganim sari keladi yaqinroq. Ey qizlar, sekinroq. Atrofda g'am tashvishlar to'la. O'ylab siqilgandan ko'ra, jo'ra, bugunni o'ylama, bir gap bo'ladi. O'zingga ham dam ber, bola. Hech kimga qarama, xohlaganingdek yasha. Dushmanlaring sani qilsinlar tomosha. Shu kecha saniki, maza qilib san tur. Bu kecha bo'ladi ajoyib. Dang dungur. Qo'y, do'stim, yig'ishtir ishlaringni bir kunga. Hech qanaqa rejalar tuzmagin bugunga. O'zing uchun ham yasha, hech bo'lmasa bir kun. Dam olamiz tonggacha bugun. Hammada ham bor bizdagi muammo. Odamda bir kun yashash kerak ammo. Shuncha vaqt ishladik, axir to'kdi. Ke, bugun dam ol, o'zingga dam ber. Так, eshitsin mani hamma, это не мелодрама. Ertadan o'zgaradi hammasi deb o'ylama. Hammani boshida bo'ladi har xil tema. Qo'ygin og'ayni yonimda, o'ldim, kuydim qilma. Shu ham bo'ldimi, ayt endi problema? Qo'ysangchi, do'stim, mani kuldirma. Atrofda g'am tashvishlar to'la. O'ylab siqilgandan ko'ra, jo'ra, bugunni o'ylama, bir gap bo'ladi. O'zingga ham dam ber, bola. Sevgi o'zi nima? Yo'q, biz problema. Siz aytgan sevgiga вообще qiziqmayman. Sevgi o'zi nima? Ochig'i tushunmayman. Sevgi manimcha bu tekin. Dang urding. Qisqasi, o'yin kulgu.